68 millionga sotasanmi? Ha? Olmagan ham o'g'il bola emas. Sotasanmi 68 millionga o'g'il bola mana. O'g'il bolaga sotasanmi? Ha? Mashina? Ha, 68 millionga sotasanmi? Ha? Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, savdolari qaynayotgan joylarni ko'rsatamiz. Mana shu yerda turibman, hali chiqqanim yo'q. Kamagadan ham o'yin quvvatli bo'lmaydi. Ko'rgan yo'q, bu ham men ham uchamiz ham ko'rgan. Uchamiz. 66 million istaman qilganman. Desam oshnam olib 67 million beraman dedi. Bu odamdan ham so'rangchi, nima bo'lyapti hozir aka? 67 million beraman. Degan to'g'ri, men o'zim 66 million qildim, 65,5 qildim dedi. Beradigan. To'g'rimi? Ha, yo'q, bo'lmaydi dedi. Bor dedi. Shu ikkovlari kelib, bir odam ekan. Yonim dedi. Aka sotasizmi? Uch odamni anaqa qilma. Xudo xohlasa sotaman deyapman. Inshaalloh sotgani chiqib sotaman. So'rganida hech chiqmasdim aka. Nima dedi Sherali? Gapini olib qo'y. 68 ga berasanmi bo'pti menga? Ha? 68 million beraman. Ha, o'zimni garoy qo'yib bo'lsam naqd pulini topib beraman. Berasanmi 68? Yo'q, Akmal aka. Ukamga? Hozir sizlarni oldingizda Ha, men qachoqlab bo'lib ukamga qolyapman-da. sotasanmi? Akmal aka to'g'ri Sotasanmi ukamga? Bu yoq qo'lim ushlab turibdi, bu yerda Yo'q, endi masalanda bu yoq yo'q edi. Yo'q edi. Yo'q edi. Men hozir Erkak bo'lib tan olaver. Yo'q edi deyapman. Nima deyapman? Erkak bo'lib 68 Yo'q millionga edi. sotasanmi? Ha? 68 millionga sotasanmi? Ha? Olmagan ham o'g'il bola emas. Sotasanmi 68 millionga o'g'il bola mana. O'g'il bolaga sotasanmi? Ha? Mashina? Ha, 68 millionga sotasanmi? Ha? 68 millionga sotasanmi? Ha? Savdolar dahshat bugun aka ukalar qaynayapti boru. Bozor yonyapti. Layklarni bosib turing. Olovli bozor bo'lyapti bugun. Narx-navolar chotki. Sen yo'q ekansan. Sen yo'q ekansan. O yoqda tugab turibman desang bo'ladi. Seni ham hurmatlayman. Mana tirik guvoh turibdi-yu. Boshda gapirmaysan. Uradimmi? Sizlar aka xalq oila Yo'q, to'g'ri aytyapti. Men bu bilan Hop, akalar. Xo'p, bitta molni ikki kishi savdo qilayotgan ekan, ancha tushunmovchilik bo'lib qoldi. Xo'sh akalar. Qoching, qoching, qoching. Bo'lib qo'ying. Ko'plik hali sotib qo'ygansan, aytmaysanmi? 5 so'm bering, beradi. 5 so'm arab qo'ying. Arra. Otabek, bering, shuni halol bering. Oshnaxonani to'rtini bering. Bo'ldi, beraman deb bering. Odamni gapini ol, ko'p ko'z iflos. 500 ming bo'lib qoldi, Otabek, bering. Bash oshnam, sotib oluvdik, olsam bo'lsam, olib olaman. 500 tashlab bering. Olasizmi? Bor. Oldi. Hisobisiz. Sen sotding Olib qo'ying buni deyapti. Olib qo'ying mana uni. Rozi bo'ldim. Baraka qilib qo'yinglar endi. O, baraka. Yarimmi? Aka? 67,5 million so'mga baraka bo'ldi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Molni qaysiligini endi ko'rsating boyaki. Molni ko'rganimizga hali yarim soatdan beri video olyapmiz. Sizlar yomon qildinglar bugun bozorda. Qaysi bo'ldi endi? Qaysi? Qaysi mana umi? Orqasida yuring, mol ustida endi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu buqamiz 67,5 million so'm bo'ldi. Akam oldi. 67,5 million so'm. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Seni oldimi, beraman. 67 million 500. Mashalloh. Layklarni bosib qo'yinglar. Necha kilo keldi bu aka? Tortolmadimi? Chiqmadimi tarozga? Chiqmadi taroziga. Eplab bo'lmaydigan olib ketibdi o'zi. O'ta gigant narsa ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, layklar bosib qo'yinglar. Va katta buqalarimiz ham buni yonida buzoqchaga aylanib bo'lyapti. Joning sog'ligi.